Sağ bo'linglar va bugungi konsert dasturimizga tashrif buyurgan muxlislarimiz orasida Barselonaning muxlislari bormi? Xush kelibsizlar. 6-chi oltin to'p muborak bo'lsin. Real Madrid muxlislari bormi? Namuncha ko'psizlar, Juventus ham qo'shilib olyaptimi deymanlar. Ya, lekin bekorga futbol haqida gapirmayapman. Men to'g'risi Ronaldoga qoyil qoldim. O'zim Barsachiman. Lekin Ronaldoga qoyil qoldim. To'g'ri. Ronaldoga bir jurnalist savol berdi. Buni ko'rgan bo'lsalaringiz ham kerak. Mana o'zingizni otangizdan so'ng kimni otam deya olasiz? O'zingizni otangizni hisobga olmaganda deydi. Men o'yladim, Manchester United treneri Alex Fergusonni aytsa kerak desam, yo'q. Mani otam bu futbol dedi. Futbol mani otam dedi. Qarang, jasoratni qarang. Futbol mani otam dedi. Messi ham keyin chiqdi-da, intervyusini ko'rib qoldim. Mani sanda o'g'lim yo'q dedi. Oltinchi oltin to'pdan keyin aytdi-da. Chempionlar Ligasida Ronaldo otalik qiladi Messiga. To'g'ri, tan olamiz buni. Buni tan olamiz.